Dünyadaki eng baxtli ayol doktor Oiz Qarni. Mushaqqatdan keyingi muvaffaqiyat naqadar lazzatli ha. Utuq qozonganlardan biri mundaq deydi. Men Namrat oilada tug'ilgan. Namratlik böshükdən başlapla manga hamra edi. Men apamning non deganimda bir parcha non elib berolmagan chog'dagi azobini bilaman. Men 10 yoshimda uydan ayrildim. 11 yoshimda ishlashga boshladim. Har yilda faqat bir oyla o'qiy oldim. 11 yillik jafoliq ishlashdan keyin bir kala 6 qo'yga ega bo'ldim. Ular mening $84 tepishimga yordam qildi. Men topgan har bir sentni tejaytdim. O'yin tomoshaga bir sentni xarjlamaydim. Men och yalang'ochlikning nimaligini bilatdim. Men ilgari tirikchiligimni davomlashtirish uchun necha chaqirim yo'lni piyoda besib, xizmatdoshlarimdan menga ozroq ish berishni o'tingan edim. 21 yoshimning tunji oyida 2 kal qetilgan harvani haydab, o'rmonliq o'tin keskilib bordim. Men odatda tong etishdan burun o'rnimdan turib, ta kech kirguncha jafoliq ishlaydim. Maqsadim faqat oy oxirida $6 ga erishish edi. Har bir dollar menga nisbatan xuddi qorong'u kechidagi to'lin oyga o'xshaydi. Xatolik o'tkazgan bo'lsangiz, uningdan o'rganing va tajriba saboq eling. Mengu qayt sodir qilmang. Aytqinki, Alloh sizlarni bu qiyinchilikdan va barcha g'amdan xalos qiladi. Sharoitingizga ko'nib ketsiz. Men tunuydigan bir kishining puti kesib etildi. Shuning bilan men uningga tasalli bergili bordim. U bilimlik, farosatli kishi edi. Men uningga demoqchidim. Bizning musulmonlar jamiyati sizning yugurish mayri yoki chelishish chempioni bo'lishingizni kutmaydi. U sizning dono tushuncha, yo'riq fikr berishingizni kutadi. Sizda mushunda iqtidor hilim bor. Xudoga shukri. Ammo men uning bilan ko'rishganda u menga dedi: "Mening bu putim menga hamroh bo'lg'ili necha 10 yil bo'lgan. U yaxshi hamroh edi. Xudoga shukri. Hilmi iymonim salomat, ko'nglim aromida." Bir danish aytdi. Fikr xotirjamligiga eng osal holatni qabul qilganda erishgili bo'ladi. Psixologiya nuqtasini tushundirganda, bu dal reallikni qabul qilish yo'shlinkishni azod qiladi deganlikdir. Ammo minglagan 10 minglagan kishilar birdamlik hasrat tufayli hayotni nobud qiladi. Chunki ular azobliq reallikni qabul qilishni rad qiladi. Qaytadan ishonch turg'izib, boshdan boshlashni rad qiladi. Aksicha, o'tmishdagi azobliq kechirmish va kurash ichiga qamalib, foydasiz andishlarga patadi. Islom nuqtasini aytganda, o'tmishdagi mag'lubiyat uchun hasrat chekish, ilgirki o'ngsizlik uchun qayg'urib yig'lash, ulug' Parvardigorga ishonmaslik, uning hukmiga rozi bo'lmaslikning alomatidir. Tushkunlik sizning eng chong dushmaningiz. U tinch ko'ngilni buzishga yetarlikdir. Ana shuningdek biz sizlarni yaxshi ummat qildik. Bir dona ayolning nasihati. Arab ayollari orasida keng tarqalgan bir nasihat bor. U bo'lsa Umama binti Harisning qizi Ummu Iyasga qizining to'y kunisi oqshom qilgan nasihati. Bu dona ayol qizini o'tish oldida mundaq nasihat qilgan ekan: "Ey qizim, sen kichkingdan o'sib cho'ng bo'lgan oilangdan, sen tunji qatim mengishni o'rgangan joydan ayrilib, sen bilmaydigan bir joyga borsan. Sen pishiq bilmaydigan bir odamga hamroh bo'lsan. Seni amriga olgandan keyin u sening ering bo'ladi. Sen dedek o'xshash uni kutsan. Umu qulga o'xshash seni kutadi. Sana to'yliq süptida uni nasihat qilay. Birinchi, uning jufti bo'lganligingdan rozi bo'l. Chunki qanoat ko'ngil xotirjamligi elib keladi. Ikkinchi, uning so'zini angla va itoat qil. Erga itoat qilish mehribon, shafqatli Xudoni rozi qiladi. Uchinchi, uyda o'zingni pokiz, ratlik tut. U sening ko'rimsiz tarafingni ko'rib qolmasin. To'rtinchi, doim xushpuroq ishlat. U sesiq puroqni purmasin. Beshinchi, uning uchun vaqtida tomoq tayyorla. Chunki ochliq kuyayotgan o'tga o'xshaydi. Oltinchi, u aram elayotganda tinchlikni saqla. Uning uyqusini buzsang achchiq keladi. Yettinchi, uning bolalari va xizmatchilariga yaxshi qara. Tadbirkorlikni namoyon qil. 8. Uning mol-mulkini obdan saqla. Uningdan xursandligingni va minnatdorligingni ifodala. 9. Uning sirni ochma. Bu seni uning yuz o'rishidan ansirtib qo'yadi. Mengu xotirjamlik tuyg'usiga erisha olmaysan. 10. Uning buyrug'iga xiloflik qilma. Mabodo uning itoat qilmasang, uning qalbi sana qarta nafratga to'ladi. Diqqat qil qizim. U ochiqlanganda xushal bo'lma. U xushal bo'lganda xafa bo'lib kayfini buzma. Sizning baxtingiz hech kimga qarashliq emas. Bu faqat o'zingizning qo'lida. Erta quyosh chiqadi. Qalbingiz xursand bo'ladi. O'zini qurbon qilish bilan Allohning roziligiga erishgan ayol. Siz Juhniya qabilasining bir ayolning hikoyasini anglaganmi? Ayni chaqda u ezib zina qilib salgan edi.
Arqadan Allohni eslab gunohiga tövbe qildi. U Allohning elchisining oldiga kelib, tosh bo'ron jazosi berib, o'zini paklab qo'yishni talab qildi. U aytdi: "Ey Allohning elchisi, men gunoh qildim. Jazolanishim kerak. Ijro qiling." U zinodan homilador edi. Payg'ambar alayhisalom uning homisini chaqirib, uningga yaxshi qara, u yangigandan keyin elib kel dedi. Uning homisi shu bo'yicha qildi. Keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni kiyimga ching yugitib, jazoni ijro qildirgandan keyin mayit namozini o'zi o'qidi. Umar so'radi: "Ey Allohning elchisi, siz uning namozini o'qimsiz? U zino qilgan tursa?" Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Uning tabisi Navoda Madinadagi 70 kishiga taqsim qilinsa, ularning gunohini yuvishga yetadi. U Alloh uchun o'zini qurbon qildi. Sen uningdan ilg'or odamni topa olamsan" dedi. Shunda mustahkam iymon uni poklanishni izlashga, oxiratni tanlashga undadi. Mubodo uning shundoq kuchli iymoni bo'lmagan bo'lsa, u toshbo'ron qilinib o'ldirilishni xohlamas edi. Ba'zilar qarshi chiqib so'zlaydi: "Nimishqa u zino qiladi? Bu iymonning ojizligining natijasi emasmi?" Amaliyotda inson ba'zida bo'shanlik qilib gunoh o'tkazadi. Chunki inson tug'ilishidala irodasi ojiz. Balkim tasaddubiy ezib qolgandir. Chunki inson oldinroq yaratilgan. Ba'zida ozg'unlik ichiga tushib qolishi mumkin. Chunki inson mukammal emas. Ammo iymonning urug'i uning qalbida o'sib, yildiz tartib meva berganda, uning asl fazilati va kuchli iymoni aks etadi. Mana bu ayolni Allohning elchisining oldiga chaqtirib, uningdan o'zini paklab qo'yishni talab qilishga ilib mangan sabab. U o'zini qurbon qilish badaliga Allohning roziligi, shafqati va afusiga erishdi. Kasbiy adovatxo'r ayol bo'lmang. Shundaqla ishdan sirtqi adovatxo'r ayolmi bo'lmang. Tong etish oldida kech qop-qorong'i bo'ladi. Allohning buyrug'iga rioya qilganda Allohning himoyasiga erishgili bo'ladi. Bu hikoyada bayon qilingan bir go'zal, zardor ayol. Ahli salib qo'shini Iskandariyaga besib kirganda, u va uning xizmatchilari texcha oilasida bo'lib, qaytishga ulgurolmagan edi. Yevropalik tajovuzchilar qo'llarida qilich tutgancha uyga besib kirib, uningdan pul-mol nada deb so'radi. U huduqqan holda pul-mol uydagi sandiqlarning ichida deb qo'li bilan ko'rsatdi va qo'rqqanligidan titrashga boshladi. Bu chaqda tajovuzchilardan biri uningga: "Qo'rqma, sen men bilan birga bo'lsan. Men seni boyliqim va mehr-muhabbatimdan bahramand qilaman" dedi. U bu ablahning o'zini yoqtirib qolganligini va niyati buzilganligini pamlab, uningga yaqinlashdi ham muloyimlik bilan: "Hojatxonaga berib kelay" dedi. Umi bu ayol meni yaxshi ko'rib qopti deb o'ylab, "Barsang bo'ladi" degan ma'noda ishorat qildi. Ayol uydan chiqqandan keyin bu kishilar sandiqlarni talon-taroj qilish bilan bo'lib ketdi. Bu ayol hovlisining darvozasidan chiqib, yo'l bo'yidagi qip-qorong'i bir samanliqqa yoshirinib oldi. Bulanishlar uning uyini talon-taroj qilib bo'lgandan keyin uni topolmay, narsa keraklarni olib ketdi. Bu ayol donolik bilan asirga ilinish, taqdirdan qochib qutuldi. Uning xizmatchilari o'g'ziga chiqib olib qutulib qoldi. Bu ayol mundaq deydi: "Iymonim va obro'yimni qo'g'dash mol-dunyo va uncha marvoyatdan muhim. Chunki namrat bo'lib qolish, mahbus bo'lib qolgandan hamda e'tiqodni o'zgartirishga majburlangandan yaxshi. Siz saqlang'il bo'lmaydigan bu haqiqatni qabul qilishingiz kerak. Turmushda o'zgartirib bo'lmaydigan ma'lum ishlarga yo'liqsiz. Ammo iymon va sabr bilan ularga taqobil tura olasiz. Ana insoniyatning va azimatlarning büşküdür. Tavbaning suyi eng pokisidir. Alloh tavba qilg'uvchilarni, o'zini poklovchilarni yaxshi ko'rdi. Çöl jazirda uzuq tulik artilgan, ulug'i yutib ketib, intayin ümidsizlanib, ölümni kütüp turganda to'satdan o'z ulug'ining ko'z oldida yemaklik va suyini ko'tarib turganligini ko'rgan va o'rnidan chachrab qopib, uning chulburini tutib, xo'shal bo'lganlikdan xatolashib: "Ey Alloh, sen mening bandam, men sening egang" deb salgan kishini ko'z oldingizga keltiring. Uning bu zo'r xo'shalligi banda tavba qilgan chaqdagi Allohning xo'shalligiga yaqin kelmaydi. Ulug'liq Alloh xosdir. U nima degan buyuk, nima degan mehribon ha? U bandalarining tavba qilishini yaxshi ko'rdi. Ularga jannat va o'z roziligini ato qiladi. Alloh mo'minlarga xitob qilib aytadi: "Ey mo'minlar, baxtga erishinglar uchun hammanglar Allohga tavba qilinglar." Tavba degan qalbni poklash, ko'zni yashlash va xatolik ustida chunqur o'ylashdir. Chunqurlab qayta o'ylanishdir. U haqiqat izlaguvchilarning tunji qadami, muvaffaqiyat qozong'uvchilarning dasmoyisi, ozg'onlarning hidoyat ochquchi. Tavba qiluvchi Allohga duo qiladi, yelindi, yosh to'kidi. Boshqalar bo'shamaganda uning qo'lini bo'shashmaydi. Boshqalar aram olganda uning qo'rqinchi aram olmaydi. Uning tashnaligi aslo besiqmaydi.
U mahzun qalbi bilan Parvardigori oldida bag'ri sungan, besh sangilgan holda turdi. Allah quruqi qiladi, sajda qiladi. Qilgan gunoh uchun titraydi. Har qatim gunohining og'irligini, xatoligining ko'pligini o'ylaganda, uning qayg'u hasrati qalbini egallaydi. Tavbining ko'z yoshlari vujudini eqitadi. Uning bilan u o'zining ati g'olibiyatchi bo'lish uchun tayyorlik qiladi. Jahannamning ko'vrigidan tez o'tib ketish uchun dunyoning yukini tashlaydi. Bir kun kelib ishlar qamlashmagandimi, aktivlik bilan yuzlanish kerak. Chunki u baxt va xushallik to'lgan boshqa bir kunning boshlanishi yoki alomati bo'lishi mumkin. Yaxshi ayollar itoat qiluvchilardir. Erlari endi bo'lmagan chog'larda Allohning panohida erlarning haqlarini saqlovchilardir.